Orada mana yana bir hafta o'tdi va Madaniyat Ma'rifat telekanalida Panacheka ko'rsatuvi. Assalomu alaykum. Bugun ham siz sevgan va siz sog'ingan qo'shiqlar tarixiga murojaat qilishda davom etamiz. Bugungi suhbatimizni boshlashdan oldin e'tiboringizni bir tasvirga qaratmoqchimiz. Marhamat. Yok cahamda tatlı şadlık şadmanım sen özüm. Yok dilimde katrı şadlık mihribanım sen özüm. Yok cahamda tatlı şadlık şadmanım sen özüm. Sargayıp sahra kesermem kalpınır ahu kızım. Men jahonim sen o'zing. Axtari bolam sig'mas men jahonim sen o'zing. Tasvirni birgalikda ko'rdik. Bu tasvir bir necha yil oldin tasvirga olingan va buning bugungi ijrochisi bizning sevimli xonandamiz O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Xurriyat Isroilova. Xurriyat opa, avvalo xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling. Kayfiyatlaringiz qanday? Yaxshi, a'lo. Sizni kayfiyatingiz ko'proq kimlarga bog'liq bo'ladi? O'zingizgami yoki atrofingizdagi odamlargami? O'zimga ham, atrofdagilarga ham. Chunki baribir biz atrofdagilarda bizga nisbatan e'tibori, hurmatini ko'rib, bizda o'sha kayfiyat ko'tarinki ruhda bo'ladi. Endi men san'atkor bo'lganim uchun ko'proq menga nima deydi, kamchiliklarni, o'sha san'atdagi kamchiliklarimni gapirsa, men ona shu narsalarni bartaraf qilishga harakat qilib yuradigan insonman. Ya'ni o'sha aytilmagan qo'shiqlarni aytishga harakat qilaman. Talab qilgan qo'shiqlarini uchrashuvda yana bir joyga chaqiramiz. Iltimos shu qo'shiqlarni o'rganib keling, deyishadi. Bilaman, lekin baribir insonlarni xayolida biz bilmaydiganga o'xshaymiz-da. Bo'pti, Xudo xolasa o'sha qo'shiqlarni sizlarga aytib berishga harakat qilaman deb. Albatta o'sha va'damni sizdan chiqib kelaman. Yaxshi qo'shiq yaratilishi bu kayfiyatga bog'liq bo'ladimi yoki siz uchun unchalik ahamiyatli emasmi? Endi har bir ijodkorda o'ziga xos bir fe'l-atvori bo'ladi. O'zini olami bo'ladi. O'zini olami bo'ladi. O'zim masalan sal kayfiyatim yo'q bo'lsa, shunday kitoblar titib o'zim qo'shiq yarataman. Chiroyli qo'shiqlar chiqqan mana shu radio fanatikamizda yozuvlar qilib saqlanib turibdi. Demoqchimanki, har bir ijodkorni o'zini kayfiyatiga, dunyo qarashiga, o'zini ana shu ijodiga bo'lgan munosabatida deb bilaman. Xurriyat opa, aytingchi, ijodingiz davomida aytaylik o'sha mashhur qo'shiqlar yaratilganda, hit qo'shiqlar yaratilganda bastakorlar, shoirlar sizga murojaat qilganmi? Xurriyatxon, mana shu qo'shiqni ijro etib ko'ring yoki o'zingiz shaxsan o'z yoqqan ijodkorni oldiga borib, menga qo'shiq qilib beringlar deganmisiz? Yo'q, men bilmadim, men hech kimga borib yalinmaganman qo'shiq yozib bering deb. Chunki men shunday davrda ijod qildimki, juda ham bastakorlar, kompozitorlar endi mana shu radio komitetga kelib ijodini boshlagan paytida, qaynoq paytida ijod qilgan san'atkorman. Chunki o'shanda Mustafa Bofoyevni olaylik. Mustafa akaning ham ilk bor asarlarini men ham qo'shiq aytib, o'shalar musharraf bo'lganman. Anor akamni, masalan, Xudo rahmat qilsin, Anor Nazarovni qo'shiqlarini, Telma Hasanovni asarlaridan, qo'shiqlaridan aytganman. Bahri akani, Lutfullayevni asarlari menga kelishardi. Gohu xor jamoasi bilan ijro etiladimi yoki orkestr, xalq cholg'u, estrada cholg'umi yoki mana masalan Farhod Alimovni o'sha kvartetga ko'proq kvintet mali sostavga yozadigan asarlari ko'p bo'lganda o'sha vatan
urushga bag'ishlangan asarlarni mavzudagi qo'shiqlari Had degan, Noma degan asarlarini Eldor aka bilan yozganman. Keyin Eldor Azimov bilan dirijorimiz favoralarda xalq cholg'u orkestri bilan aytganman. Ular shuni ayting deb kelishgan. Hurriyatxon, mana shu qo'shiqda siz aytishingizni xohlaymiz. Shu sizda boshqacha chiqadi deb. Rostdan ham ana shu narsalar o'z o'rnini topgan chiroyli asarlar bo'lib chiqqan. Sizga tavsiya qilishganda qo'shiqni, she'rni to'g'ri kelmasa, rad javobini berganmisiz? Ovozimga to'g'ri kelmaydi, ijroimga, uslubimga to'g'ri kelmaydi yoki harakat qilib ko'rganmisiz? Yo'q, harakat ham qilganman, lekin ko'proq unday mungli narsalar kelsa aytkim kelmasdi. Nima uchun? Bilmadim. Shu ko'proq orkestrda bastakorlar ko'p edi-da, o'sha o'zlarini cholg'uvchilari bastakorlik nimasiga ijodiga o'zlarini yondashganlar bilan asarlar yaratilardi. Xafa bo'lmang, aytmayman derdim. To'g'risida endi ko'p asarlar menga qulog'imga jarangli bo'lib kelgan narsani ijro etishga harakat qilardim. Chunki menga o'sha jarang bo'lib eshitilgan narsa muxlisga ham ma'qul kelardi-da o'sha paytda. O'shuning uchun shunday asarlarni ko'pini rad qilganman. Lekin ko'proq mana shu orkestr jo'rligida, simfonik orkestr, estrada simfonik orkestri, Zohdagi Haqnazarov orkestrida ham shunday asarlarni aytganman, koronni asarlar bo'lib qolgan. Maqom xonandasi, lirik xonanda, estrada xonandasi. Siz o'zingizni qaysida mana shu yo'nalish xonandasiman deb ayta olasiz? Siz har sohada sinab ko'rgansiz o'zingiz, to'g'rimi? Adashmasam. Men o'zi boshida ijodingiz boshlanishi. Xor dirijorskiy bo'limida o'qiganman-da. Chunki o'sha yerda aranjirovka degan narsalar menga yoqardi. O'zim maqom bilan ijodni boshlagan bo'lsam, o'sha Anjonda xalq qo'shiqlarini, sharq, g'arb qo'shiqlarini aytib ijod qilardim. Chunki Anjonga ko'p mehmonlar kelardi, o'sha bog' shomonimizga keteldan mehmonlar kel. Ana shu narsalarni tayyorlab qo'yardik biz. Repertuarimizda sharq qo'shiqlarini, g'arb qo'shiqlarini aytishim majbur edi. O'sha 13 yashar qizcha shu qo'shiqlarni aytib, balkim ana shu narsa, o'sha ta'sirimi men bu yerga kelganimda ham hamma kollektiv bilan, jamoa bilan qo'shiq aytardim. Menga men uchun qiyinmasdi. Men mana shu studiyada kirardim, bittada yozib chiqib ketardim. Qiyinchilik bo'lmagan. Bo'lmasdi. Orkestrda ham xuddi shunaqa edi. Men aytardimki, sizlar tayyorlab qo'yinglar, men kelamanni yozib ketaman deb. Chunki o'sha paytda konsertlarim ko'p edi. U yoqqa ketardim, viloyatlarga ketardim, uchrashuvlarga ketardim. Vaqtim kam bo'lardi-da, ham ish, ham o'qish, hammasi bitdi edi-da. O'shaning uchun kelardim, bir soatga kelaman, iltimos, orkestr tayyor tursin, aytaman, ketaman derdim-da. Rostdan ham shunaqa bo'lardi. Maqom ansamblida ham asarni yaxshi tayyorlab, bir marta yo ikki marta aytardim, chiqib ketardim. Estradaga qiziqishni nimadan paydo bo'lgan? Hamma tengdoshlarim estradada o'zini sinayapti, men ham sinamoqchiman degan xayol bilan boshlaganmisiz? Yo'q, estradada men avval boshlaganman. Chunki men o'sha Leylijonlarda aytib chiqqanman, yoshlik qo'shiqlarini aytib chiqqanman, Toshkent to'g'risida qo'shiqlarni aytib chiqqanman. Menga hech esimdan chiqmaydi. Dilorama opa Saidaminova men bilan İsmail G'ulomovga Toshkent to'g'risida qo'shiq yozib berganlar. Toshkent, Toshkent deb yozganmiz. Keyin ana shu klip ham birinchi marta klip deganda o'shanda bilganman. Bizda unda klip ham yo'q edi oldin. Toshkent bo'ylab oppoq mashinada chayka rusumini ochiq shahar bo'ylab aylangansizlar. Aylanib o'sha qo'shiqni Ismoil G'ulom bilan tasvirga olingan. O'sha paytda o'sha kliplar boshlangan ekan, biz endi u narsani bilmaymiz. Shunaqa qilib men o'zi hamma yo'nalishda
ijodimni boshlaganman. O'sha chet ellarda chiqishlarim ham shu narsalar bilan bog'langan. Ha, Afg'onistonga borganimda ham o'sha hamma xalqni qo'shiqlari maqomini ham aytganman, o'zbek xalq qo'shig'ini ham aytganman. Kulobchasini ham aytganman, tojikchasini ham aytganman, eronchasini ham. Sharq. Sharq hamma qo'shiqlarni aytishga harakat qilganman. Menda o'sha narsalarga, o'sha qo'shiqlarga moyillik yaqin bo'lgani uchun, osonlik bilan ijro etgan uchun meni hamma Buxorolimisiz deyishardi. Yo'q, men Buxorolik emasman derdi. Men Anjonlikman derdim. Yo'q, siz nimagadir yashiryapsiz, Buxoroliksiz derdi. Shunchalik o'sha tilda, tojik tilida bo'ladimi? Toza bo'lganligi uchun. Talaffuzlarim qirg'iz tilida aytsam ham, rus tilida aytsam ham, ana shu talaffuzni buzmagan holda ijro etganim uchun balki meni shunchalik yaxshi qabul qilishdi. Hurriyat opa, fonetika ko'rsatuvining asosiy maqsadlaridan biri bu bitta chiroyli qo'shiqni, xonanda tomonidan ijro etilgan bitta chiroyli qo'shiqni va hitga aylangan, mashhur bo'lgan qo'shiqni tarixiga murojaat qilish. Siz tomonidan ijro etilgan san o'zing qo'shig'i. Mana shu qo'shiq yaratilish jarayoni qanday kechgan? Bugun mana shu qo'shiqni qanday yodga olasiz? Bu estrada yo'lda, to'g'rimi? U estrada milliy estrada qilaman, bir-biriga uyg'unlashgan. Bu she'rini men endi basta shoirni bilmayman, lekin gazetada Anjonga borsam ayam, "Men bu she'rni ko'r, qizim, sen o'zing, dilda jonim, sen o'zing" deb. Juda ham chiroyli ashula chiqqatdi Hurriyatxon dedi. Dediki, "Mayli, oldimda endi esimdan chiqib keldim radioga. Sen o'zing" dedimda Tursunboy aka yonimda o'tiruvdi. "Nima ekan Hurriyatxon" dedi. Shuni bitta qo'shiq qilaylik Tursunboy aka dedim. Zo'r qo'shiq chiqadi shu dedim. "Sen qani beringchi" dedi. Ular ham o'tirgan joyimizda dada dadadam, rada dadadam dedi-da, bir pasta yaratilib ketdi. Haligi aytganingizdek, bir pasta yaratiladigan qo'shiqlar ham hit bo'lib ketadi. Ba'zida uzoq yaratilgan qo'shiqlar, asarlar ham hit bo'lib ketadi. Shunaqa qilib, sen o'zing yaratildi, uni yozdik, baland avjlar qilib, men aytdim, baland avjlar qilib aytaman dedim. Imkoniyatimni ko'rsatib desam, bo'ldi dedi. Ikkalamiz chiroyli qilib bir asar yaratdik. Menimcha ko'pchilikka ma'qul kelgan. O'sha paytda kim ko'chada ko'rsa, sen o'zing deyishardi. Demoqchimanki, har bir asar yaratilgan chiroyli asar tinglovchilarda, muxlislarda qalbidan o'rin oladi albatta. Aynan shu qo'shiq qayerda yozilgan? Respublika radiosi. Mana shu yerda 14-chi studiyada yozganmiz. Ovoz rejissyori? Ovoz rejissyori Nabijon aka Hasanov edilar. Xudo rahmatli. Sizga qanchalik qiyin bo'ldi buni yozish yoki bu ham qiyinchilik tug'dirmadimi yozish jarayonida? Bilasizmi, qo'shiqchi o'ziga yoqqan asarlarni shunaqangi yengillik bilan ijro etadi. Ba'zi asarlar bor, to'g'riligi ovozingizga tushmaydi-da, shunaqangi ovozingiz qiynaydi. Bo'lmasam kichkina 8 qatorli asar she'rlar bo'lishi mumkin. Lekin murakkab bo'ladi. Mana shu sen o'zing juda ham osonlik bilan chiroyli yozilgan. Men o'ylaymanki, hozirgacha muxlislar borgan joyimda so'rashadi, aytib beraman, xirgoy qilib beraman. Bir o'lmas asarlar qatoriga kirib qoldi. Bugun mana shu qo'shiqni qayta-qayta o'zingiz tinglaganingizda kamchiliklarni sezasizmi? Borda ayta olasizmi? Endi hozir kamchilik emas. Agarda hozir imkon bo'lsa, unga udarni cholg'ularni qo'shib, sintezatorlarni qo'shib, gitaralarni qo'shib, boshqa musiqa sarf qilib, cover stilida agar qilsa, zo'r asar bo'ladi. Endi uni yoshlarga ma'qul kelib qolsa, chiroyli, baland ovozli qo'shiqchilarimiz eshitib o'zini stiliga sovasa juda ham chiroyli bo'ladi. Mana qarang, juda ko'p ustoz san'atkorlar o'zlarini o'sha mashhur bo'lgan qo'shiqlariga qayta-qayta murojaat qilishadi. Sizda ham shuna xayollar bormi yoki bir marta ijro etilgan qo'shiq qayta tekinishga harakat qilmaysizmi? Bilasizmi, mana o'zim ham ko'p eshitaman. Oldingiga baribir o'xshamaydi. Birinchisiga o'xshamaydi. Chunki oldingisi
boshqacha qalb bilan ijro etiladi. Va yetib o'rin olgan bo'ladi yurakdan, qalbdan. Bo'ldi. Ko'pincha eshitamiz boshqatdan yozibdi, boshqatdan yozdim deydida o'zining go'zalligini, o'sha jarangini, nafisligini sal yo'qotib qo'yadi. Yo'qotib qo'yadi, to'g'ri. Baribir ovoz o'zgaradi. To'g'ri. Yoshlikdagi ovozi bilan hozirgi ovozimni meni farqi bor. Farqi bor. Tembrim boshqacha bo'lgan, oldin tembrim qizlarga xos yoshlik jarangini berib turgan. Olov bo'lgan. Olov bo'lgan. Hozir endi o'zim yoshlig'im bo'lib, yoshingiz ulg'aygandan keyin ovozim belki yozib ko'rsam boshqacha chiqishi mumkin. Lekin baribir undagi joziba, undagi nafislik bo'lmasligi mumkin. Bo'lmaydi baribir. Buni biz yillar davomida ko'rib kelyapmiz. Mana ko'p san'atkorlarni o'sha ijodlarida ko'raman. Oldingi yaratilgan asar yaratilib qoldi. Baribir siz qaysidir ma'noda taqqoslaysiz, to'g'rimi? Taqqoslaysiz. Endi chunki u qo'shiq bilan katta bo'lgansiz. Buni qabul qila olmasligingiz mumkin. Qabul qila olmaysiz baribir. Undan ko'ra boshqa asar yarat deyman. O'sha yaxshiroq deyman. Masalan, eskisiga murojaat qilgandan ko'ra. Albatta. Hozir juda ham shoiralarimiz, chiroyli she'rlar yozishyapti. Undan ko'ra o'shani boshqa bitta she'r olib, o'shingni bolasini yaratsa bo'ladi. Sal boshqacharoq qilib, boshqa notalarini o'zgartirib, bitta asar yaratish mumkin. Hurriyat İsroilovaga keladigan bo'lsak, Hurriyat tepa o'zi zo'r ijodkor, haligi ovoz masalasida ham, intellekt masalasida ham, musiqiy bilimli saviyasi bo'yicha ham juda olim ayol, o'qimishli ayol. O'shaning uchun bu odamda nima kelishi qiyin juda. Muammo bo'lishi qiyin bu odam, chunki necha marta qancha ashula yozgan bo'lsak, hech bu odamda muammo bo'lmagan. Hech maniki o'zimniki to'g'ri, mana shunaqa aytamanman deb tura olmagan hech qachon. Har doim o'sha bastakorni yoki o'sha muharriri yoki mana ovoz rejissyorlarini gapiga quloq solgan. Eshitib, shuni inobatga olib, shuni bajarib berishga harakat qilgan. Chunki to'qnashuvga bormaganlar. Yo'q, konfliktga borilmagan. Konfliktga borilmagan. Biz shu bitta ashulasini eslayman. Yorul tosh degan ashulani yozganimizda ota haqida edi. O'shani yozganimiz ustozimiz Anvar Tojiyev rahmatli bilan birga yozganmiz. O'shanda bir narsani guvohi bo'lganmiz. His tuyg'ularini oxirida shu aytadigan joy bor edi, yorul tosh deb aytadigan joyini. Shu yig'lab ham aytib bergandi. Shu endi albatta Anvar akam ham katta nimasi bor, lekin shunga yo'q, men yig'lamayman. Qo'ying, bunaqa bo'lmaydi, bunaqa bo'lmaydi demagandi, shu bajarib bergan shu ishlarni va shu ashula o'ziga xos bir muvaffaqiyatga ega bo'lgan. Ko'pgina qo'shiqlarni janriga, stiliga juda zo'r moslashadigan hofiz. Yo'nalishni biladi. Yo'nalishni biladi. Masalan, uchun xalq cholg'u orkestri bilan aytadigan bo'lsa, o'sha yo'nalishga kirib oladi bir pasda. Estrada simfonik orkestri bilan aytadigan bo'lsa, uni yo'nalishiga kirib oladi. Xalq cholg'u ansambllari bilan aytadigan bo'lsa, ularning yo'liga kirib oladi. Hech qachon bir muammo tug'dirmagan. Yo bu estrada qo'shiqchisi, yo bu maqomchi, yo bu unaqa bunaqa deb hech kim gapirmagan. Har doim maqomni ham qoyillatadilar. Albatta, o'zi kuchli maqomchi, maqom sohasida bilimi ham kuchli juda ham. O'shaning uchun hech qachon ijro sohasida Hurriyat opam bilan muammo bo'lmagan. Muammo bo'lgan bo'lishi mumkin qachonki ovozi kasal paytida. Betob bo'lgan. Betob paytda studiya olib qo'yilgan, kelish kerak, yozish kerak, lekin professional qo'shiqchi doimo o'zini yo'lini topib ketadi. Shuni ham aytib qo'yish kerak. Bunaqa tarixda bunaqa o'zimni ish jarayonimda ko'p bo'lgan bunaqa professional hofizlar har doim ovozini o'ziga bo'ysundirish yo'lini topadi. Yo'lini topadi. O'shaning uchun ovozi xirillab turgan bo'lsa ham, aynan shu qo'shuvni aytayotgan paytda qanaqadir nimadir qilishadi va u xirib yo'q qoladi. Qirillash yo'q qoladi, tiniq toza ovoz aytamiz. Buni Hurriyat opamda ko'rganman, Mehsar Razoqovada ko'rganman va Zulayho Boyxonovada juda kattasini ko'rganmiz.
bularni haqiqatdan o'sha o'zining ishini professionallar deb aytishi mumkin. Xo'riyat opam keladigan bo'lsak, o'sha sho'x ashulalarni aytayotganda ham hech qachon ansambldan zavisimi nima deydi? Ansamblga qaram bo'lib qolmagan hech qachon. Orkestr ham turli xil orkestrlar ham hammasi Xo'riyat opamga qarab ergashgan. U shuni yaxshi ko'rardi, ergashtirardi o'ziga, ergashdi. Bu ham bu professional hofizlarning bir o'ziga yarasha xislatlari. To'g'ri. Ya'ni ansambl chalsa ham Xo'riyat opa shunaqa aytardiki, ular shunga ergashib, shunaqa chiroyli chal berardi. Hattoki mana estrada simfonik orkestrining xabarimiz bor, biz yozganda nalajeniya qilib yozamiz, ya'ni oldin bitta guruhni yozib olib, keyin ikkinchi guruhni yozib, keyin uchinchi hofizni qo'shtiramiz. O'shanda ham kelib boshqa hofizlarga o'xshab, u fonogramma bitgandan keyin qachon ovoz yozamiz deganda kelmasdi. Aynan shu yozuv jarayonida bevosita turardi. Yo, menga mana bitta tempo bo'lmayapti. Kerak bo'lsa, iloji bo'lsa ichkari kir xirgoy qilib yetib turardi. Ollardan ruh olish uchun. O'zlarining ishlariga hurmat kuchligidan. Hurmat, o'zining talabi kuchli, chunki har bitta aytilgan qo'shig'iga o'zining talabi kuchli bo'lgan. Uncha qo'shuvni aytilmagan, hech qachon olib ma deb aytgan narsani olib kelib aytilmagan. Qo'shiq tanlashda ham, matn tanlashda ham juda chuqur bilimga ega bo'lgan va yengil-yelpi, unaqa o'zini to'g'ri imijiga to'g'ri kelmaydigan narsalarni hech qachon aytmagan. O'sha Xo'riyat Isroilovaga loyiq bo'lgan qo'shiqlarnigina ijro etgan. Hozirda mana o'sha tahsil beradilar. Hozir men o'ylaymanki, ularning qo'llaridan shogirdlar ham shunaqa yaxshi shogirdlar, professional darajada chiqadi deb o'ylayman. Ustoz san'atkor sifatida, professional xonanda sifatida, sho'rindasi pedagogsiz, to'g'rimi? Ham dars berasiz talabalarga. Bugun san'atda chiqayotgan yoshlarni eng katta kamchiligi nimada deb o'ylaysiz? O'zlariga o'zlari xonanda. Aha. O'zlariga o'zlari sozanda bo'lib olishgan. Aha. Biz uyalmasdik Nasriddin. Siz masalan bastakor bo'lsangiz, shu narsaga yordam bering. Shunday asarlar yaratib bering deb murojaat qilardik va ko'rib bering derdik. Hozirgilar birov bilan maslahat qilmaydi, o'zicha ashula aytib umri qisqa asarlar yaratadi. Bir ovoziga bir kamchiligini aytib qo'ysangiz, xafa bo'lishadi. Xafa bo'lishadi. O'shaning uchun ba'zilar ko'pchilik to'g'ri qilar ekan. Indamaslik kam. Indamay. Mayni insto ishlaganim uchun bolalar. Talabalaringizdan nimani ko'proq talab qilasiz aynan siz? Men shu talaffuzga e'tibor berishdi. Ko'p ijro bergan asarlarimni 5-6 ta san'atkorlar albatta aytgan bo'ladi. Ya'ni qaysidir ma'noda hitga aylangan qo'shiqlarni talabalarga berasiz. O'sha asarlarni berganda aytamanki, bitta men o'zim yozib beramanda avvalo. Avvalo o'zim yozib beraman. Siz palonchini eshting. Palonchi san'atkorni eshting. Taqqoslab ko'ring. Aytingda qaysi biri sizga ma'qul kelsa, qaysi birini xonishida o'zingizga yarasha o'sha ijro uslubini eshitsiz, o'shandan olishga, namunasini olishga, unga o'xshab aytmang deyman. O'zingizni yarating deyman. Ana ilgiki ular chiroyli qo'shiq chiqib bo'lib chiqyapti. O'shaning uchun mana hozir meni har bir talabam chiroyli katta-katta mukofotlarga erishib yurishibdi. O'zbekiston xalq artistlari bo'lishdi, nihol sovrindorlari bo'lishdi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artistlar bo'lishdi, zulfiyalarni olishyapti. Xalqaro tanlovlarda katta-katta o'rin, nufuzli o'rinlarni olyapti. Bu ham bitta meni mehnatim. Xursand bo'lasiz albatta. Mehnatingizni mevasini ko'rganingizdan keyin ularni mana shu sahnada chiqqanini ko'rib, har bir tadbirlarda, davlat tadbirlarida ko'rib men xursand bo'laman. Xo'riyat opa, qarang, ko'p har bir xonandaning o'ziga yarasha fikri bor, to'g'rimi? Fikr, xayollari bor. Bu savolni berganingizda hamma har xil javob berishi mumkin. Kimdir aytadi, men uchun birinchi o'rinda musiqa turadi, yoki yana kimdir aytadi, men uchun birinchi o'rinda she'r turadi, ya'ni so'z turadi. Siz uchun?
agar da yaxshi she'r bo'lsa, musiqa o'shanga uyg'unlashgan bo'ladi. Ba'zi she'rlar bo'ladi, musiqaga tushmaydi. To'g'ri. Tiqilib tushadi. Ba'zilar tushunmaydi shu narsani. O'zini hisobi bor. Nima uchun Ibn Sino bobomiz matematik yo'lda o'sha musiqalarni sanog'ini yaratganlar. Masalan, asar birinchi pog'onadan boshlasak, keyin ikkinchi pog'onaga chiqadi. Mamnaqasiga, ojiga chiqadi, yana o'sha yo'l bilan qaytadi. U boshqa yo'l bilan qaytib ketmaydi. Miyonxat, daromad, o'rta avj, katta avj, yana shuna qilib qaytib tushadi. Orqaga qaytadi. Matematik har bir musiqani ham yaratilishida ashu musiqa hisobi bor. Bekarga notani bosh nimasiga 4 ga 4, 2 ga 4, 6 ga 8 deb yozmaydi. Har bir asarda o'zining nomi bor, o'zining sanog'i bor, o'zining hisobi bor. Sheriyatda ham xuddi shunday. Ba'zilar endi ko'pchilik yosh ijodkorlar bilmasdan o'sha asarlar yaratishadi. To'g'ri, ijodiga kamol, ularga omad tilaysiz. Lekin ba'zida o'sha bastakorlar bilan kompozitorlar uyi bor. Bekarga uni davlat ochib qo'ymagan. O'sha yerga borib, bastakorlar uyiga borib yordam so'rash, murojaat qilish. Yordam so'rasa, ular yordam beradi. Chunki har bir narsani o'zini o'lmasligini, esdan chiqib ketmasligini xohlagan san'atkor, ijodkor albatta bastakorlarga murojaat qiladi deb o'ylayman. Mana masalan, yosh shoiralarimiz ham o'zidan katta shoir akalariga, opalariga murojaat qiladi. Nimaga biz xonandalar murojaat qilmaymiz? Murojaat qilmaymiz. Nima uchun? Nima uchun hozir ko'p sayoz ashlalar bitta siz bitta hit qo'shiq aytib qo'ying, ertaga to'ylarda zo'r bo'lib ketsangiz, ertaga 5-6 tasi sizga o'xshatib, ana shu usulda, ana shu yo'nalishda o'ldim, kuydim, turdim degan asar bilan paydo bo'lib qolyapti-da. Endi bor shunday chiroyli asarlar yaratilyapti. O'sha 6-tali, 8-tali, 7-tali bo'g'inlar bo'lsa ham chiroyli asarlar yaratilyapti, lekin bemazalari ko'payib ketyapti. Mana qarang, siz o'sha sen o'zing she'rini onangiz sizga tavsiya qildilar, o'sha gazetadan topib. Deyarli she'rni o'qiganingizda hammasi musiqaga tushdimi yoki qaysidir joylari o'zgartirilishiga to'g'ri keldimi? O'zgartirganmiz. O'zgartirganmiz qanday? Bizda xud savet degan narsa bo'ladi, badiiy kengash. Bilsiz, bizning shoirlarimiz mana bu yerda kabinetda o'tirishardi, terilib o'tirishardi. Bastakorlar. Muhayyob, Halimaxon, xalq hofizlari o'tirishardi-da, Nuriddin aka, Aminjonov. Nuriddin akaga men murojaat qilganman, o'sha Halimaxon, Muhayyob, Muhayyobga shu qo'shiqni, she'rni qo'shiq qilmoqchimiz desam, voy juda ham chiroyli she'r ekan, bo'ladi deganlarda, bitta odam emas-da. Bizni san'atkor ham borib o'shlarga murojaat qilganmiz. Chunki ertaga badiiy sovetga olib kirib, yozib, mehnat qilib olib kirgansan keyin qaytarib yuborsa bo'lmaydi. Ular she'rni tagiga qo'llarini qo'yib, chislosini qo'yib tasdiqlab berishardi. Endi keyin biz yozardik. Studiyaga kirardik. Keyin badiiy kengashga qo'yilardi. Badiiy kengashdan keyin ertalab yakshanba kuni yangi yozuvlar degan radioda naqa eshitirish bo'lardi, musiqa eshitirish. O'shanda Hurriyat Isroilova sen o'zing Xudoyberdi so'zi Tursunboy Jo'rayev musiqasi deb ketgan. Subhan uchun katta rahmat. Ijodingizga faqat omadlar tilab qolamiz. Hurriyat opa, vaqtingizni ayamasdan tashrif buyurganingiz uchun sizga katta rahmat. Bugun o'sha bir necha yil oldin ijro etilgan siz tomonidan sen o'zing qo'shiq tarixida biroz bo'lsa ham bila oldik, uni yaratilish tarixi. Sizga kim uni tavsiya qilgan va qo'shiq qanday yaratildi va bugungi kunda bu qo'shiq qaysi yo'l bilan fonotekaga tushib qolganligi haqida bilib oldik. Nima niyatlaringiz bo'lsa albatta javobat bo'lsin. Biz siz bilan xayrlashamiz va tomoshabinlarimiz bilan albatta ham xayrlashamiz. Yana bir haftaga, albatta bir haftadan so'ng yana bir qo'shiqni tarixiga to'xtalib o'tamiz. Bizning bugungi mehmonimiz fonoteka ko'rsatuvining mehmoni, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hurriyat xonim Isroilova bo'ldilar. O'z navbatida kuylash navbatini ularga beramiz. Xayr, salomat bo'ling. Thank you.
bahri şahit mihribanımsın özün. Yok cahanda tatlı şadlik şadmanım sen özün. Yok dilimde katrı şadlik mihribanım sen özün. Yok cahanda tatlı şadlik şadmanım sen özün. Sargayıp sahra kesermem kalkınır ahı kızım. Aktarip olan bir sığmaz min cihanım sen özün. Aktarip olan bir sığmaz min cihanım sen özün. Huzuri de hudirdir nasıbanım sen özün.